Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, do'stlar. Qaranglar, hozir biz Magic Cityga keldik. Mana shuncha bolalar, hammani qo'lida Raya ichimliklar bor. Mana o'sha trendga chiqqan, zo'r tubiga chiqqan to'p, to'g'rimi? Qarang, ko'pchilik Rayani hamma viloyatga olib keling deyapti. Keling, bitta o'yin o'ynaymiz. Man Hindistonga ketyapmanu, siz hamma viloyatlarga borib, shu Raya bilan shou qilib, o'yin qilib yurasiz. Bo'ldi. Mana Magic City'damiz bugun. Xudo xolasa, shu videoni kommentariyasiga qaysi viloyat eng ko'p yozilsa, o'sha viloyatdan boshlaymiz. Birinchi o'shandan boshlaymiz. Birinchi o'shandan boshlaymiz. Manimcha, vodiy boshlasa kerak. Man Samarqand ham boshlashi mumkin. Samarqand ham Bo'ldi, kommentariyada keyin aktiv. Masalan, qaysi viloyat yozilsa, borib turib shoular o'tkaziladi. Albatta. Shu suv bilan, a? Albatta, mana akamiz ham bemalol. Bo'ldi, akamiz, tanib qolinglar. Rayada hali boshlanishi, do'stlar, obuna bo'linglar Rayaga. Bundan da hali qiziqarli shoular hali oldinda. Давай, do'stlar, hozir Akalar ham bir ichib ko'ringlarchi. Ha, bitta ochinglar mana. Bitta ochib. Gap yo'q.